Men qizimni erga berish uchun, uni o'qishini to'lash uchun yo Turkiyaga yo Rossiyaga ishlagani ketishim kerak. Shuni xolayaptimi davlat? Nimani xolayapti? Men sotilmaydi degancha olganman shu joyda. Men 100 million kredit oldim yaqinda. Jon, agentchalar menga kim to'laydi uni? Menga hokim to'lamaydi. Zamon yaxshi bo'lyapti, tirikchiligimiz zo'r o'tyapti deb puli ko'plar maqtayapti. Xolos, puli yo'qlar yerga kirib ketyapti. Hech kimni gapirtirmadi. Ko'chyasan dedi. Narxi 200 million dedi. Oldidagi quruvchi aytdi. Mana shunday qilib aytdi. 200 million dedi. Bundan tashqari, xuddi qoraga qo'yib kirib qo'ygandek qilib, bitta xonaga 6 nafar olib kirib qo'yapti. Sen shu yerda o'tirasan, shu xola sen shu bo'lmasan yo'q. Ha, bo'pti, unga ham ko'ngiz orqasidan kelib turib, egasiga chiqmay yaqa deyapti. Faqat prezidentga gapiraman men. Qonuniy gapiraman. Mayli, meni hamma 34 yillik savdogarman, 91 yili chiqqanman. Odamlar xotinlar nonni nanla deb turganda meni hamma taniydi. Shu bekar bo'ldi, baraka ketdi. Bu barakani buzgan odam qabristonni buzadi. Bu yer Toshkent emas, yo Anjon emas, katta shahar emas, kichkina Qo'rg'ontepa. Aholisi ham kichkina. Olganimga 1 yil bo'ldi. Men sotilmaydi degancha olganman shu joyda. Men 100 million kredit oldim yaqinda. Jon, agentchalar menga kim to'laydi uni? Menga hokim to'lamaydi. Hech kim to'lamaydi. Kerimda shu ham to'lamaydi. Shu ham to'la bermaydi menga. Men ishonib olganman. Erkaklar uchun spreylarimiz keldi. Hoziroq WhatsApp'dan yozing. Rossiya bo'yicha bepul. И доставка. Здравствуйте, дорогие друзья. Сегодня я хочу вам представить линейку Провангатор. Данный продукт предназначен для людей, которые хотят снизить чувствительность и продлить половой акт. Как его применять? Небольшое количество крема либо спрея наносят на головку члена за 7 либо 10 минут до полового акта. Нужно втереть крем либо спрей, чтобы они быстрее впитались. Они содержат специальные компоненты, которые снижают чувствительность и не дают случиться быстрому оргазму. Дорогие друзья, теперь вы знаете, для чего нужны провокаторы, как их использовать.